assalomu alaykum definbaxya gulini ko'paytirish haqida sizga qisqacha ma'lumot bermoqchiman definbaxiya gulimiz turlari juda ham ko'p barglari juda ham katta kattasi ham bor barglari sal kichikrog'i ham bor bu gul xonamizni bezab turadi bu gulni dekorativligi uchun yoqtirishadi odamlar menda ham buni ikkita turi bor men hozir sizga buni qanaqa qilib ko'paytirishni ko'rsatmoqchiman mana definbaxiya gulim bor edi yuqori qismi uzun bo'lib ketgani uchun yuqori qismini kesib oldim mana bu yeridan kesib oldim va bu gül, kesib olgan yuqori qismini bir sutkaga qo'yib qo'ydim hech nima qilmadim qal, yuqori qismini kesib qo'yib qo'ydim kesilgan joyi bitib qolishi uchun va keyin qaynatilgan suvni olib e, uni ichiga aloyni kesib kesib solib qo'ydim suviga bitta aktivировaнный ugul tabletka ham soldimda va e, aloe soldim mana tomir chiqardi bir oy deganda tomir chiqardi chunki e, nimasi yo'g'on yuğun, navdasi yo'g'onligi uchun bir oyda tomir chiqardi ekishga tayyor mana barglari yaxshi turibdi keyin mana ko'paytirganimni ko'rsatmoqchiman mana kesib buni qumga ko'mib qo'ygan edim mana chiroyli e, bo'lib o'sib chiqdi mana kichkinagina bo'lib o'sib chiqdi bundan ikkita hozir men sizga ikkinchisini ham ko'rsatmoqchiman mana ikkinchisi buni ham kichkina bo'lakchasini kesib olib qumga ko'mib qo'ygan edim mana chiroyli bo'lib o'sib chiqdi ko'paytirish juda judayam oson mana buni ham yuqori qismini olib kesgan edim yonidan boshqa shox o'sib chiqdi juda judayam e, yumshoq havo o'tkazadigan tomirlari nafas oladigan yarim e, nordon tuproqni yoqtiradi definbaxiya tuprog'i uchun shirindi to'r qum yana havo yumshatib namlikni o'zida ushlab turib keyin kerak bo'lganda gulni tobirga berish uchun vermikulitlar aralashtirib tuproq tayyorlanadi e, keyin древесный ugol qo'shib qo'ysa bo'ladi sosnova kara ozgina qo'shib qo'ysa bo'ladi shulardan iborat tuproq tayyorlasa definbaxia guli juda yam yaxshi o'sadi e, tuprog'i qurgan quriganda atrofiga tuvakni atrofiga suv quyiladi keyin barglariga suv purkab turiladi havo namligini oshirish uchun bu gulimiz yuqori namlikni yaxshi ko'radi e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling